Assalomu alaykum, hurmatli Afraganis kuzatuvchilari. Sizlar bilan birgalikda Mirzo O'ralov. Bugun musbat va manfiy sonlar ustida ko'paytirish va bo'lish amallarini qarab chiqamiz. Demak, ushbu mavzu 4 qoida yordamida tartibga olinadi. Birinchisi. Birinchi son musbat, ikkinchi son musbat bo'lsa, natijaning ishorasi musbat bo'ladi. İkincisi, birinchi son manfiy, ikkinchi son ham manfiy bo'lsa, natijaning ishorasi musbat bo'ladi. Uchinchisi, birinchi son musbat, ikkinchi son manfiy bo'lsa, natijaning ishorasi manfiy bo'ladi. To'rtinchi son. To'rtinchi qoidamiz esa, birinchi son manfiy, ikkinchi son musbat bo'lsa, natijaning ishorasi manfiy bo'ladi. Demak, boshladik. 5 ko'paytirilgan minus 3. Minus sonlar qavs ichida yoziladi do'stlar. Birinchi son plus, ikkinchi son minus. Demak, plus minus bo'lsa, mana bu 3-chi qoidaga mos kelyapti. Ko'paytiramiz. 5 ni 3 ga 15 bo'ladi. Natijaning ishorasi esa minus ekan, shuning uchun minus yozamiz. 6 ko'paytirilgan 7. 6 ning ishorasi musbat, 7 ning ishorasi ham musbat. Ikkalasi ham musbat bo'lgan birinchi qoidaga mos keladi. 6 ga 7 ni ko'paytiramiz, 42. Va ishorasi plus bo'lgani uchun plus 42. Odatda yozilmaydi. Keyingisi. Minus 5 ko'paytirilgan minus 10. Birinchi son manfiy, ikkinchi son ham manfiy. Demak bu ikkinchi qoidaga to'g'ri kelyapti. Va minus 5 ni 10 ga, 5 ni 10 ko'paytirsak 50. Va natijaning ishorasi deyilgan ikkinchi qoidamizda plus. Demak plus 50 bo'ladi. Odatda plus yozilmaydi, shuning uchun 50 deb qo'yamiz. Keyingisi. Minus 8 ko'paytirilgan 9. Birinchi son manfiy, ikkinchi son esa musbat. Bu 4-chi qoidaga to'g'ri keladi. Birinchi son manfiy, ikkinchi son musbat. Ko'paytiramiz 8 ga 9 ni. 72. Natijaning ishorasi esa minus ekan. Minus 72 deb yozamiz. Biz ko'paytiruv uchun qarab chiqdik. Xuddi shu qoida bilan bo'lishni ham qarab chiqamiz. 20 bo'lingan minus 2 barobar. Birinchi son musbat, ikkinchi son esa manfiy. Birinchi son musbat, ikkinchi son manfiy. Bu 3-chi qoidaga to'g'ri kelyapti. Demak, 20 ni 2 bo'lamiz, 10 bo'ladi. Natijasi esa 3-chi qoida natijasi esa manfiy bo'lar ekan. Demak, minus 10 deb yozib qo'yamiz. Keyingisi. 100 bo'lingan 25. Birinchi son musbat, ikkinchi son ham musbat. Bu birinchi qoidaga to'g'ri kelyapti. Birinchi son ham musbat, ikkinchi son ham musbat. Demak, natijaning ishorasini aniqlashimiz kerak. 100 ni 25 ga bo'lsak, 4 donadan va u ham natija ham musbat bo'ladi, chunki musbat deb yozilgan, odatda musbat yozilmaydi. 4 deb yozib qo'yiladi. Navbatdagisi. Minus 48 bo'lingan minus 3. Ikkalasi ham manfiy son. 48 ham, 3 ham manfiy son. 48 ni 3 ga bo'lamiz, 16 deb yozib qo'yamiz. 2 ta manfiy, bu 2-chi qoidaga to'g'ri kelyapti. Natijaning ishorasi esa musbat ekan, demak plus 16. Yoki 16 deb yozib qo'ysak ham xato bo'lmaydi. So'nggi minus 36 bo'lingan 4. Birinchi son manfiy, ikkinchi son musbat. Birinchi son manfiy, ikkinchi son musbat. Bu 4-chi qoidaga to'g'ri keladi. 36 ni 4 ga bo'lsak 9 tadan va 4-chi qoidamizda katta natijaning ishorasi manfiy chiqyapti, demak manfiy deb yozib qo'yamiz. Minus 9. Bu do'stlar qaragan mavzumiz butun manfiy va musbat sonlar ustida ko'paytirish va bo'lish amallari edi. Fikr mulohazalaringizni kommentariyada kutamiz. Salomat bo'ling.